Yaqin yagona yangam. Sog' salomat bo'ling. Barchalarimiz boshiga sog'lom bo'ling. Tog'amlar 1000 yil yashang. Hamma vaqt shu tog'amni injiqlarga bardosh berib kelgansiz shu vaqtgacha. Hamma sog' salomat bo'ling. Mayli. Qudalar tomondan bormi tilaklar? Qani, qudalar tomondan bormi? Qo'shnilarchi? Qo'shnilar tomondan. Bismillah. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Tabriklayman, tavallud kuningiz bilan. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin, iloyim. 100ga kiring. 100 yoshni ko'ring, iloyim. Bachalarni boshiga, nabiralarni boshiga sog' bo'lib yuring, iloyim. 18 yoshingiz bilan tabriklayman. Sog' bo'lib yuring, so'zlar quvonib, kulib yuring, iloyim. Yosh bo'lib yuring. O'sha qaring, iloyim. Yaxshi bo'lsam, hamma yonimda yurar. Yomon bo'lsam, darrov tosh topib urar. Yaxshi yomonam birdayin turar. Mening tansiz, ta'nasiz onam.